Olsam gergin otta. Yotta? Assalomu alaykum hurmatli haydovchi, yo'l patrul xizmati inspektori Safdar Abdurahmonov bo'laman. Siz bilan bo'layotgan muloqotimiz to'g'ridan-to'g'ri bodi kamerada yozib berilyapti. Hurmatli haydovchi, nima sababdan to'xtatganligini o'zingiz bilib turgan bo'lsangiz kerak? Yo'q, bilmadim. Nima qoidani biz qo'ydim? Hurmatli haydovchi, sizga hech qanaqa ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmayman, qo'yib yuboraman. Faqat bitta savol beraman. Savolga qanday javob berish vijdoningizga havola. Yoki yolg'on yoki rost gapirishingiz. Xavfsizlik kamarini qachon taqdingiz? To'g'risini ayting. To'g'risini aytsam, sizni ko'rganimdan keyin taqdim. Tushunarlimi? Xavfsizlik kamarini doimiy taqib yurishingizni iltimos qilib qolardim, bu o'zingiz sog'lig'ingiz uchun. Salomat bo'ling, oq yo'l. Ketdik, xayrlashdik.